Assalomu alaykum Rolikda o'z kuzatuvchilari. Sizlar bilan haqiqiy qish mavsumi bo'lgan skuter haqida gaplashamiz. Skuterimizni bir boshdan ko'rsatib ketaverasiz. Mana bunaqa chiroyli kaltlar bilan jihozlangan. Bemalol pultni o'zida ham boshqarsa bo'laveradi, ham kalt sifatida foydalansa bo'laveradi. Qishki holatga pechkalari, yozga ventilyator qismlarigacha bor ishlatib qo'yilgan. Undan tashqari mana bunaqangi qulay rol, tormoz, gaz, qo'shnoylarni, skoringlarni ham ko'rishimiz mumkin. Bemalol ikki kishi 60 km masofaga bemalol borib kelaveradi. Mashinamiz o'zi multirol hisoblanadi. Hamma vazifalarni bajaruvchi knopkalar bor. Bluetoothga ulanadi, kolonkalar bilan jihozlangan. Og'ir holatda ishlatuvchi mana panejinli deydi, ruschasiga shu knopkamiz bor. Bu nima vazifani bajaradi? Bu botib qolishi mumkin, boshqa bo'lib qolishi mumkin skuterimiz. Shunda 4 ta odamning vazifasini bemalol bajaradi. Skuterimizning tepa qismlarida ham ventilyator, ham konditsioner vazifasini bajaruvchi bunaqangi chiroyli parraklarni ham joylab qo'yishgan. Uncha GMD mashinalarda yo'q. Komfortlari mavjud. Skuterimizning tezligi 60 km tezlikda harakatlanadi. Quvvat ushlab turish masofasi ham bemalol 60 km yuqoritilganda bemalol 50 km holatda yurib beradi. Naq 1800 motor miya bilan jihozlangan. Skuterimizda bunaqa original zapaska balonlarigacha bor. Hamma hujjatlar, kaskalar, tankaratlarigacha bor. Ushbu qulay mashina rusumidagi skuterimizning bahosini $1,500 belgilab qo'yganmiz. Kimga shunaqa sifatli xizmatlar kerak bo'lsa, albatta bizga murojaat qilaverasizlar. Naqd puli borlarga naqd $1,500, muddati to'lov kerak deganlarga 3 oydan 18 oygacha bo'lgan muddatda bo'lib berish xizmatini ham yo'lga qo'yib qo'yganmiz. Shunaqa sifatli xizmatlar kerak bo'lsa, albatta Rolikda o'zga aloqaga chiqaverasizlar.